Kelinlar, garangni yoqib oling. Quloqni karni yoqib oling. E'tibor bermang qayningiz gapiga. Gohida kerak bo'lsa, jinnini ham yoqib olish kerakda. Ancha muncha narsaga e'tibor bermasangiz, o'zingizni eshitmaganlikka solsangiz, baxtli bo'lasiz, sog'lom bo'lasiz. Agar qulog'ingizni ding quloq qilib, hamma narsaga e'tibor berib, meni gapirishyapti, u deyishyapti, bu deyishyapti deyaveradigan bo'lsangiz, kasal bo'lasiz. Oilangiz buzilib ketadi. Shuning uchun goh-gohida garangni ham yoqib, o'zingizni eshitmaganga olib olasiz, жвачка ni chaynab yuraverasiz, keyin sog'lom yurasiz, baxtli bo'lasiz. Qaynonalar, sizlar ko'rdi yoqinglar. Qaynonalar, mo ko'zni ko'rdi yoqib turinglar. Ya'ni kelinlarni ancha muncha ishlarini ko'rmaganga solib turinglar o'zinglarni. Ko'zinglar yumib turinglar, o'zingiz sog'lom bo'lasiz. Keliningiz ham, siz ham baxtli bo'lasiz. Ko'zingizni mashinday ochib olib, hamma narsani mana shu titkilaveradigan bo'lsangiz, o'zingizni ham diqqat qilasiz, keliningizni ham diqqat qilasiz, oilada tinchlik, xotirjamlik bo'lmaydi.